Diqqat aholiga tezkor xabar. Haydovchilardan 2 kun Toshkentga kirmaslik tavsiya qilindi. Nima Toshkent yopildimi? Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Rossiya prezidenti Vladimir Putinning O'zbekistonga tashrifi munosabati bilan Toshkent shahrining ayrim ko'chalari 2 kunga transport vositalarining harakati vaqtincha cheklandi. Bu haqida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizlik departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati xabar berdi. Joriy yilning 26 va 27 may kunlari Toshkent shahrida keng miqyosdagi xalqaro tadbirlar o'tkazilishi hamda obodonlashtirish va qurilish montaj ishlari ayrim ko'chalarda davom etayotganligi munosabati bilan transport vositasining harakati cheklandi, deyiladi xabarda. Agarda zarurat bo'lmasa, haydovchilardan Toshkent shahriga harakatlanmaslikni tavsiya qilamiz.